xitoyning sene kompaniyasi uzunligi 150 metrdan oshadigan shamol turbinasi parraklarini sinovdan o'tkazishga mo'ljallangan tajriba dastgohini yaratdi bu bir vaqtning o'zida ikkita o'qda tebranish barqarorligini ta'minlash energiya ishlab chiqarish samaradorligini bir necha barobarga oshirishga qaratilgan dunyodagi birinchi sinov qurilmasi sene renewable energy muhandislarining ta'kidlashicha sinov muvaffaqiyati quvvati 30 megavattga teng ulkan shamol turbinalarini yaratishga asos bo'ladi mana shunday qurilmalarning o'ttiztasi bitta atom elektr stansiyasi o'rnini bemalol bosa oladi qayta tiklanuvchi energiya manbalari ulushi bo'yicha jahon miqyosida peshqadam sanalgan chin yurtida o'n olti va o'n sakkiz megavatt quvvatga ega turbinalarni seriyali ishlab chiqarish allaqachon yo'lga qo'yilgan tez orada esa uzunligi bir yuz ellik metrga yetadigan yigirma ikki megavatt quvvatga ega generatorlarni ommaviy yig'ish ham boshlanadi galdagi vazifa o'ttiz megavatlik shamol turbinalarini yaratish orqali ochiq dengizdagi afshor stansiyalar imkoniyatini keskin oshirish darvoqe bunday gigant uskunalarni qisqa vaqt ichida o'rnatish bo'yicha ham xitoylik muhandislarga teng keladigani yo'q og'irligi salkam ellik tonnalik quvvati o'n olti megavatga teng shamol generatori atigi yigirma to'rt soat ichida qurilib rekord o'rnatildi